Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Mana endi bir oz darslarimizda o'zgartirish qilishga qaror qildik. Ya'ni hozir darslarimiz onlayn bo'lib qolganligi sababli o'quvchilarimizga qiyinroq bo'lgan mavzulardan ham biroz o'tib berishga qaror qildim va albatta buni ham YouTube'dagi o'z kanalimga English with Davron kanaliga yuklab boraman. Tomosha qilishda davom eting va agarda ingliz tilini o'rganishni xohlaydigan tanishlaringiz bo'lsa, ularga tavsiya qilishingizni xohlardim va bundan tashqari sizdan bir iltimos, ko'proq like bosing va subscribe, ya'ni kanalga a'zo bo'lishingizni xohlab qolardim. Sababi qanchalik ko'p like bosilsa, shunchalik kengroq tarqaladi va ko'pchilikning ingliz tilidan ilm olishiga o'z hissangizni siz ham qo'shgan hisoblanasiz. Demak, relative clauses, ya'ni qo'shma gaplar. Qo'shma gaplar qanday gaplar hisoblanadi? Qo'shma gaplar tabiiyki ikkita sodda gapni bir-biriga qo'shilishdan hosil bo'luvchi gaplar hisoblanadi. Ya'ni aytaylik, har doim ham har bir gapimizni qisqa londa, ya'ni bir dona subject va bir dona verb, ya'ni bitta ega va bitta kesimdan, fe'ldan iborat qilib tuzishimiz biroz noqulaylik tug'dirishi mumkin. Ya'ni so'zlovchi uchun ham, tinglovchi uchun ham. Bunga misol sifatida ko'ramiz. Masalan, aytaylik, I met a woman. I met a woman. Men bir ayol bilan uchrashdim. She can speak 6 languages. Ya'ni 6 languages. U 6 tilda gapira oladi. Ya'ni men bir ayol bilan uchrashdim, u 6 tilda gapira oladi. Yoki men kecha stul olib keldim, uni bir oyog'i singan edi. Yoki aytishimiz mumkin, dadam menga mashina olib berdi, u juda chiroyli. Ya'ni bunaqangi holatlarda har bir gapimizni yakka, ya'ni qisqa holatda takrorlashimiz tabiiyki o'zimiz uchun ham noqulay bo'lsa, qolaversa tinglovchi uchun ham bu anchagina noqulaylik tug'diradi. Shu sababli ham mana shunday, ya'ni mana bitta subject va bitta verb. Ikkinchi gapimizda ham bitta subject va bitta verb, ya'ni can speak bizning tilimiz uchun bir dona verb sifatida qabul qilinadi, chunki can yakka holatda ma'no ifodalay olmaydi va tabiiyki speak qo'shilgan holatda yoki aniqroq aytsak speakga qo'shilgan holatda birgalikda ma'noni ifodalab keladi. Demak, bir ayol bilan uchrashdim, u 6 tilda gapira oladi. Biz bundan ko'ra men 6 tilda gapira oladigan bir ayol bilan uchrashdim deyishimiz tabiiyki tinglovchi uchun ham yoki o'zimiz uchun ham, ya'ni so'zlovchi sifatida qulayroq va uzunroq, yaxshiroq hisoblanadi va bu sizni chet tilini yaxshiroq bilishingizni ko'rsatib beradi. Demak, e'tibor bering, buni endi ikkita gapni bir-biriga qo'shishimiz talab etiladi. Shuning uchun ham mavzuimizning nomi relative clauses, ya'ni qo'shma gaplar. E'tibor qaratamiz. O'zbek tilida qanday holatda qo'shiladi? Men 6 tilda gapira oladigan bir ayol bilan uchrashdim. Ya'ni qanday? Gapira oladigan, gapira oladigan. E'tibor qarating. Gapira oladi, ya'ni gapira oladi. Mana shu qismgacha e'tibor beradigan bo'lsangiz, gapning zamoni ko'zga tashlanadi. Ya'ni gapira oladi, she can speak. Qachon gapira oladi desa, in general, ya'ni umuman olganda gapira oladi. Bu yerda kelayotgan gan bu bog'lovchi vazifasida keluvchi qo'shimcha hisoblanadi va hech qanday zamonni ifoda eta olmaydi. Ingliz tilida mana shu gan qo'shimchasini hosil qilishimiz uchun bizga kerak bo'ladi who, which yoki that bog'lovchilardan biri. Ya'ni e'tibor qarating, bularning har uchovi ham o'zbek tilidagi gan qo'shimchasiga to'g'ri keladi. Ammo tabiiyki ularning o'rtasida farq bor. Ya'ni who faqatgina insonlar uchun qo'llanadi. Insonlar uchun qo'llanadi. Which esa faqatgina narsalar uchun qo'llanadi. Narsalar uchun va that esa insonlar va narsalar uchun, ya'ni har ikkisi uchun. Bundan tashqari albatta
hayvonlar uchun ham z-dan foydalanishimiz mumkin. Demak, eng muhimi e'tibor qarating, who, which, that, ya'ni bu barcha bog'lovchilarimiz bir xil ma'no, ya'ni gan ma'nosini ifodalash uchun xizmat qiladi. Endi e'tibor qarating, qachon yoki qanday holatlarda ulardan foydalanamiz? Birinchisi, who bog'lovchisi qo'llanadi. He, she yoki they almoshlari o'rnida. Which qo'llanadi. It yoki they almoshlari o'rnida. Endi that esa tabiiyki he, she, it va they o'rnida qo'llanilishi mumkin. Bunga sabab yana takroran aytaman. Who faqat insonlar uchun, he inson, she inson, they insonlar, ya'ni ular, to'g'rimi? Endi e'tibor qarating, which esa qo'llanadi narsa, ya'ni it uchun yoki they narsalarni ham ular deb atashimiz mumkin, to'g'rimi? That esa insonlar uchun ham, narsalar uchun ham, hayvonlar uchun ham shu sababli he, she, it, they barchasini o'rnida birdek qo'llanilish imkoniyatiga ega. Endi yuqoridagi gapimizni qaytadan yozib ko'ramiz. I met a woman. She can speak six languages. Ya'ni men bir ayol bilan uchrashdim. Men bir ayol bilan uchrashdim. U 6ta tilda gapira oladi. Demak, e'tibor qarating. Ikkita alohida sodda gap berilyapti. Men bir ayol bilan uchrashdim. U 6ta tilda gapira oladi. 6ta tilda gapira olish xususiyati yoki fazilati bu o'rinda kimga tegishli? Tabiiyki, ayolga tegishli. Lekin gaplarimiz alohida ko'rinishda bo'lyapti. Xo'p, endi mana bu yerdagi who, which, that bog'lovchilardan qanday tartibda foydalanamiz? I met a woman. Bir ayol bilan uchrashdim. Xo'p, endi tabiiyki savol tug'iladi. Qaysi ayol bilan? Ya'ni qaysi ayol bilan? Ana mana shu o'rinda bu ayolni qaysi ayol ekanligini aniqlab berishimiz uchun yoki izohlab berishimiz uchun bizga mana bu yordamchilardan, ya'ni bog'lovchilardan tegishlisi yordamga keladi. E'tibor qarating, I met a woman. Bu yerda qaysi shaxs qo'llandi? She. Demak, she bu yerda turibdi. Uning o'rniga who dan foydalanishimiz mumkin. I met a woman who can speak six languages. Ya'ni men 6ta tilda gapira oladigan bir ayol bilan uchrashdim. E'tibor qaratamiz. 6ta tilda gapira oladi. Can speak six languages. Va endi bu yerda kelayotgan bog'lovchimiz o'zidan keyingi qismga qo'shib tarjima qilinadi. 6ta tilda gapira oladi, gan va bular barchasi birgalikda o'zidan oldin, ya'ni bog'lovchidan oldin kelyapgan narsa yoki shaxsni izohlash uchun xizmat qiladi yoki aniqlash uchun xizmat qiladi. I met a woman. Bir ayol bilan uchrashdim. Qaysi ayol bilan yoki qanaqa ayol bilan? Tabiiyki, bu yerda kelyapgan who can speak six languages ana shu ayolni qaysi ayol ekanligini yoki qanaqa ayol ekanligini izohlab kelyapti. E'tibor qarating, 6ta tilda gapira oladigan bir ayol bilan uchrashdim deb tarjima qilamiz yoki mana shu holatda ken modali barcha shaxslar uchun o'zgarishsiz ketgani sababli keling modal felsiz holatda who yoki that bog'lovchisidan foydalanishdan ham bir ko'rib o'tamiz. Aynan mana shu holatda, mana shu holatimizda I met a woman that can speak six languages. Ya'ni 6ta tilda gapira oladigan bir ayol bilan uchrashdim. Ya'ni who o'rnida z-dan foydalanishingiz ham mumkin ekan. Nimaga? Chunki mana she yana z uchun ham
qo'llanilishi mumkin ekanligi ko'rsatib o'tildi. I met a woman who can speak six languages. Yoki I met a woman who that can speak six languages. Ikkovi ham bir xil ma'noga ega. Men 6 ta tilda gapira oladigan bir ayol bilan uchrashdim. Qaysi ayol bilan? 6 ta tilda gapira oladigan. Demak, who, that yoki which bog'lovchilarimizni gapda qo'llashdan yoki qo'llanishidan asosiy maqsadi bitta. Ya'ni o'zining oldida kelayotgan narsa yoki shaxsni qaysi ekanligini yoki qanday qanaqa ekanligini ko'rsatib berish hisoblanadi. Endi avval aytganim kabi yana bir gap ko'ramiz. Masalan, Tom is driving a car. Tom mashina haydayapti. It costs $1 million. Tom mashina haydayapti. U 1 million dollar turadi. Tabiiyki, yana gapimiz ikki holatda berilyapti. Ya'ni Tom is driving a car bitta gap va it costs $1 million bu ikkinchi gapimiz. E'tibor qarating. Endi bu gaplarimizni bitta, ya'ni qo'shma gapga aylantiramiz. Tom is driving a car. Tom is driving a car. Hop. Shu o'rinda Tom mashina haydayapti. Tabiiyki, yana ana shu savolimizni beramiz. Qaysi mashinani yoki qanaqa mashinani? Qaysi mashinani 1 million dollar turadigan, yana gan qo'shimchasini qo'shimizga to'g'ri keladi. Endi e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, bu yerda it, ya'ni car'ga nisbatan, mashinaga nisbatan it olmosh qo'llandi va it o'rnida kelishi mumkin bo'lgan bog'lovchimiz which yoki that hisoblanadi. Sababi which faqat narsa yoki hayvonlar uchun bo'lsa, that esa insonlar uchun ham yoki narsalar uchun ham hayvonlar uchun ham birdek qo'llanilishi mumkin. Tom is driving a car. E'tibor qaratamiz. Which yoki xohlasangiz qo'yib ketishingiz mumkin. That costs $1 million. Demak, Tom 1 million dollar. E'tibor qarating. 1 million dollar turadi. It costs $1 million. 1 million dollar turadi. Unga endi gan qo'shimchasini qo'shamiz. Ya'ni 1 million dollar turadi gan mashina. Ya'ni qaysi mashinani haydayapti desa, Tom 1 million dollar turadigan mashinani haydayapti. Tom is driving a car which costs, ya'ni present simple qoidasiga ko'ra mashina birlikda turibdi va shu sababli ham bu yerda which costs, ya'ni s uchinchi shaxs birlikda he, she, it uchun qo'shiladigan s yoki es qo'shimchalardan biri, ya'ni bu yerda s qo'shib aytilyapti. Agarda mana shu holatda Tom is driving cars deb aytadigan bo'lsangiz, yoki aytaylik Tom drives cars which cost $1 million. Or we can say which cost more than $1 million. Ya'ni Tom 1 million dollardan ortiq turadigan mashinalar haydaydi deb aytishimiz ham mumkin. E'tibor qarating, Tom drives cars deb aytdik. Ya'ni bu yog'i ham present simple'ga aylanib ketdi. Endi demak, insonlar uchun, narsalar uchun, har ikkisi uchun ham qo'llanilishi mumkin ekan. Esdan chiqmasin, who, which, that bog'lovchilari har doim o'zidan oldin kelayotgan narsa yoki shaxsni aniqlab berish uchun xizmat qiladi. Demak, bu relative clause, ya'ni qo'shma gaplarga tegishli bo'lgan birinchi mavzuyimiz edi. Agarda tilni yaxshiroq o'rganishni xohlasangiz, doimiy ravishda videolarimizni ko'rib borish jarayoningizda telefoningizda ko'rsangiz yoki kompyuterda ko'rsangiz, albatta pauza qilib oling va o'zingiz uchun kerakli deb hisoblangan qoidalarni yoki foydali deb hisoblagan ma'lumotingizni albatta qog'ozga yozib olish esingizdan chiqmasin. Chunki doimiy ravishda yozib o'rganish natijani yaxshi bo'lishiga olib keladi. Chunki
inson sifatida biz unutuvchimiz. Agarda yozmasak, shunchaki eshitib tushunib olaman yoki ko'rib tushunib olaman deb hayol qiladigan bo'lsak, ko'p holatlarda vaqt o'tishi bilan bu bizni yodimizdan chiqadi va tabiiyki o'zimizdan norozi bo'la boshlaymiz. Ya'ni yaxshi o'rganaman deb o'ylagandim, lekin manuncha vaqt o'tdi-da, menda natija chiqmayapti deb diqqat bo'lib qolishingiz mumkin. Bundan tashqari yana bir ma'lumotni aytib o'tishni xohlardim. Agar istasangiz, Telegram orqali yozishingiz mumkin. Ya'ni good luck pick deb qidiruv berish orqali siz Davron's grammar to IELTS ushbu kitobimni sotib olishingiz ham mumkin. Sotuvda 30 ming so'm. Lekin shuni ham esdan chiqarmang, bu kitobni tarqatish oldi olinishi maqsadida, ya'ni tarqalib ketishi, bu kitobimiz UPDF formatida bo'lib, uni bir telefondan boshqasiga o'tkazish taqiqlanadi. Agarda o'tkazadigan bo'lsangiz, o'zingizning qurilmangizda ham qaytib ochilmay qoladi. Va yana bir jihati shundaki, bitta qurilmaga tashlangan telefon kitob faqat ana shu qurilmada o'qilishi, ochilishi mumkin xolos. Demak, bu ham mehnatimizni qadrlash va kitobimizni tarqatib yuborilishini oldini olish maqsadida qilingan. Agarda siz telefoningizni yo'qotib qo'ysangiz yoki programmadan chiqib ketib qoladigan bo'lsa, kitobni qaytadan sotib olishingizga to'g'ri keladi. Yana aytaman, agar siz bu kitobni sotib olish xohlasangiz, Telegramda ushbu manzilga yozishingiz mumkin va kitobimizni narxi atiga 30 ming so'm etib belgilangan.